Assalomu alaykum, azizlar, hammaga xayrli kun. Bugun biz Yusa Tashkent butigiga tashrif buyurdik. Butik haqida sizlarga обзор qilmoqchiman. Ketdik. You gave her the Azizlar, asosan Amerika Qo'shma Shtatlaridan keltirilgan mahsulotlar bilan to'ldirilgan bu butikda hamma narsa original brend narsa. Butikdan ayollar uchun ham, erkaklar uchun ham kiyimlarni topishingiz mumkin. Butikda bolajonlarimiz uchun ham ajoyib kiyimlar bor. Ko'pchilik muxlislarimizni menga beradigan savollaridan qanaqa энергичный bo'lib yurasiz degan savollarini bugun sirini ochaman. Buni siri mana shu американский vitaminlarda. Sevib ishlatadigan parfyumlarimni ham ushbu butikdan xarid qilaman. Umuman olganda, eshitgandan ko'ra kelib ko'rgan yaxshi. Just got off the phone with the girl who loves you. Azizlar, Yusa Tashkent butigini manzili O'zbekfilm ro'parasida. The time.